Assalomu alaykum, Oddiy mebellar kanali obunachilari. Xudo xohlasa, navbatdagi zakazlarni sizlarga обзор qilib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsatib, to'liq ma'lumotini beramiz. Xo'p, dastlab komplekt keladigan bo'lsak, bu komplektimiz Samarqand viloyatiga tayyorlandi. Bu komplektimiz stullar 18 dona, ya'ni 18 kishilik qilib tayyorlab berdik. Bu komplektimiz stullarga keladigan bo'lsak, stullarimiz o'sha doimgidek Xitoy atirgul, stullarimiz yog'och yong'oqda, Ottocento material, sessi tugmali qilib ishlab berganmiz. Oyoqlari 3D. Сиденья si 12 sm nacharka qo'yib berganmiz. Orqalari брошка pardali qilib ishlab berganmiz. Stullarimiz xudo xohlasa yog'och 100% quruq. Stolimizga keladigan bo'lsak, stolimiz razmeri 4,5 metrga 120 sm, 3 ta смола si bor, akvariumli qilib zakazga qilindi. Ya'ni doskasida ikkita oynasi bor. Bu komplektimiz xudo xohlasa Samarqandga bugun chiqib ketadi. Komplektimiz narxi 13,5 million so'm. Kimgadir qiziq bo'lsa, videoni pastda telefon raqam qoldiramiz. Xudo xohlasa undan-da misoli kattaroq, kichikroq, ya'ni 16 talik, 18 talik, 24 talik xonasini razmeriga qarab chiqarib berish imkoniyati bizda mavjud. Xo'p, keyin komplektimizga keladigan bo'lsak, bu komplektimiz o'sha narigi komplekt kichikroq varianti, ya'ni 12 talik varianti. Bu komplektimiz Navoiy viloyatiga ketyapti. Bu komplektimiz 12 talik, o'sha shampan краска, Ottocento material, Chester, 12 sm началка, 3D. Orqalari pardali qilib ishlangan. Stolimizga keladigan bo'lsak, stolda MDF da qilingan, akvariumli qilib, o'shani kichikroq variant nari komplektimizni 320 ga 120 razmerda ikkita смола si bor. Bu komplektimiz narxi 9 million 200 ming so'mga sexdan chiqyapti. Xo'p, navbatdagi komplektimiz oxirgisi, xudo xohlasa bu komplektimiz vodiyga o'zimizni Marg'ilonga ketyapti. Bu komplektimiz 12 talik qilindi, ya'ni sal необычный roq qora rangni tanladik. Mijozimiz qora qilib beringlar dedi. Birinchi qilishimiz biz ham xudo xohlasa endi sizlar yoqqan bo'lsa layk bosib qo'yasizlar. Bu komplektimiz краска si qop-qora bo'ldi, черный. Levis patinaga ishlab berdik. Oppoq material, Chester qilib, Chester tugmali qilib, Ottocento material qo'yib berdik. Bu ham bir xil pardalik 12 sm мочалка, 3D oyoqlari, stulimiz yog'och yong'oqda. 12 dona stul, stolimiz razmeri 120 320 sm xon taxta bo'ladigan oddiy stol tanladi. Buni misol akvariumli qilib yoki натяжной holatda tepasiga printer holatda натяжной gullar bosib berish imkoniyati bizda mavjud. Buni ham misoli narigiga o'xshab 18 talik, 14 talik berish imkoniyati bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, videoni past telefon raqam qoldiramiz. Telefon qilsanglar, xudo xohlasa Telegram orqali katalog tashlab tanlaysizlar, xonalar обои lariga xudo chiroq chiqarib berish imkoniyati bizda mavjud. E'tiboringizga kattakan rahmat, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Yeah.